Az vatandaşlar, avtobusumuz kırıp geldi. Novoyasinskiy avtovokzalga. Bana kimge bilet kerak bo'lsa, ekranga raqamlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. İsmim Jahon, bir yo'la ko'rsatib qo'yaman. Bemalol telefon qilaverasizlar. Kimge bilet kerak bo'lsa, WhatsApp orqali ulashib bilet bron qilaveringlar. Bu avtobuslarimiz ikki chekimiz narxi 7,5 mingdan 7 ming shunday o'ynab turibdi. Avtobusimiz 50 ta odam oladi. Xo'p, avtobusimizni O'zbekistongacha ketguncha rasxodlari 100 rubl granitsiyaga, Rossiyaga teriladi, sumkalar tushmasligi uchun 100 rubl qazoqqa teriladi. Ha, kimdir dokumenti o'tib ketgan bo'lsa, o'zlaringiz harakatlarni qilib chiqinglar. 3000 dan 5000 gacha rasxod bo'ladi.